Assalomu alaykum hammaga. Varshavada yurgan aka uka водитель lar, ya'ni доставка da, kuryerlik ishda yurgan yurtdoshlarimiz diqqatiga. Bugun 30 iyul 2026 yil, o'rtoqlar, bizda доставка ga mashinalar bor. Gazda, Toyota Yaris hammasi. Xohlasanglar arenda, xohlasanglar sotuvda. Hammasi gaz, benzin, yillari 2003, 2004, 2005. Holati yaxshi. Bemalol доставка ishlariga chiqsanglar bo'ladi. U tomonda ham bor mashinalarimiz, bu yoqlarda ham bor. Mana, ko'rib turganlaringdek, mashina yomon holatda emas. Hammasi yurib turgan экономичный mashinalar. Xohlasanglar sotib olishlaringiz mumkin, xohlasanglar haftalik arendasini to'lab minib yurishlaringiz mumkin. Telefon raqamlar +48lik bilan 780 505 555. WhatsApp, Telegram ishlab turibdi, прямой ishlab turibdi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kelsanglar, ko'rsatib, tushuntirib, hamma yog'i, xizmati, услуга si o'zimizdan. Yog' almashtirib berish, lampochkalarni almashtirib berish, xullas, nima mayda chuydasi bo'lsa, hammasi o'zimizdan, xizmatlar bepul. Kutib qolamiz. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar.